assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musofiqchilikdan turib kuzatayotgan aziz qardoshlarimiz do'stlarimiz vatandoshlarimiz va bizni qo'shni davlatlardan kuzatayotgan do'stlarimiz bugun sizlarga so'rovnomamizda youtube chiqqan mavzu ya'ni ko'p foiz odamlar shu mavzuni tanlagan ya'ni jinsiy aloqada nima muhim degan mavzuni chiqarishimizni so'rashgan bugun sizlar bilan shu haqida gaplashib o'tamiz unda bo'lmasangizlar azizlar vaqtni cho'zmasdan ketdik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin o'tgan videoroligimizda savol berib o'tgandik ya'ni organni ko'rsatgandik bu organni javobini topgan obunachilarimizni ko'rishingiz mumkin mana azizlar bu savollarimizni har videolarimizda berib borishga harakat qilamiz hozir ham sizlarga bitta organ berib o'tamiz bu qaysi organ albatta javobingizni kommentariyada yozib qoldiring birinchilardan bo'lib topgan obunachilarimizni komentariyalarini keyingi videolarimizda qo'yib boramiz albatta aytib o'tganimdek bu savollar nimaga kerak albatta bu savollar bilan biz xalqimizni yurtdoshlarimizni do'stlarimizni hammani jinsiy tarbiyasini ya'ni o'z sog'lig'iga e'tiborli bo'lishini va o'z sog'ligi haqida o'z organizmi tuzilishi haqida bilimga ega bo'lishini xohlaymiz va albatta bunga erishamiz degan umiddaman albatta buning uchun sizning ham yordamingiz kerak bo'ladi anunda azizlar mavzuga o'tadigan bo'lsak eng nozik mavzu ya'ni jinsiy aloqada nima muhim bu juda ham nozik mavzu endi jinsiy aloqada nima muhim deyishingiz mumkin eng muhimi ya'ni hozir aytib o'taman bu olimlarning statistik ma'lumotlariga ko'ra jinsiy aloqada прелюди eng muhimi hisoblanadi deb aytib o'tishgan prelyudiya nima bu jinsiy aloqadan oldingi qilinadigan ishlar ya'ni erkalash siypalash o'pish shunga o'xshash narsalar albatta bu narsani qilmasangiz jins aloqangiz faqat bir tomonlama bo'lib qolishi mumkin faqat erkakka yoqishi mumkin endi ba'zi bir yigitlarimiz bor mana shu прелюдияni erkalash siypalash shunga o'xshagan narsalarni qilishni bilishmaydi va qilishmaydi ham ular nima qiladi ishdan kelishadi bo'ldi xotin yot davay boshlaymiz ishni deyishadi va o'zini ishini bajaradi bajaradi qiladi qiladi tamom o'z xotinini o'ylamaydi va bu takrorlanaveradi takrorlangandan keyin ya'ni bu bora bora xotini bilan jins aloqa qilishni yoqtirmaslikka olib keladi ya'ni bir xillik keladi ishni bajaradi bajaradi tamom bu yerda na erkalash bor na o'pish na gaplashib o'tirish yo'q ular ishni bajarishadi ketishadi va shuni bilan xiyonat ham kelib chiqish ehtimoli yuqori bo'ladi erkaklarda agar shu prelyudiya bo'lmasa ya'ni erkalash o'pishish bo'lmasa birdaniga kelib jinsiy aloqani boshlab yuborsangiz qani yechin deb e, u bilan hech qanday erkalamasdan uni o'pmasdan jinsiy aloqani boshlab yuborsangiz bu e, davom etaversa etaversa bilingki xotiningiz jinsiy aloqa qilishni xohlamay qoladi jinsiy aloqadan qo'rqib qoladi va shuni oldini olish uchun azizlar shu preludiya ya'ni o'pishish erkalash u bilan yaqin bo'lib e, o'tirish va uni erkalash juda ham muhim hisoblanadi azizlar e, do'stlarimiz albatta jinsiy aloqada eng muhim narsa bu preludiya erkalash siypalash kamida ya'ni o'rtacha aytib o'taman jinsi aloqani boshlashdan oldin shu preludiyani yigirma besh o'ttiz daqiqa davomida qilsangiz albatta sizga erkaklarga ham ayollarga ham bu juda ham yoqadi va sizni jins aloqangiz разнообразный bo'ladi va siz o'z xotiningizdan yoki xotin o'z eridan charchab qolish ya'ni yoqtirmaslikni oldini olgan bo'lasiz ya'ni siz jinsi aloqa qilishni yana xohlayverasiz albatta bu kerakli narsa shuning uchun ham bu r degan narsani qilish kerak bo'ladi azizlar endi eng ommabop savollardan bittasi ayollarga jins aloqada nima muhim ya'ni asbob haqida aytyapman asbobning uzunligimi qalinligimi yoki jinsiy aloqa davomiyligi muhimmi albatta bu savolni javob berishimdan oldin mana shu videoga pauza bosib turib kommentariyaga o'z javobingizni yozib qoldiring kanaldagimi uzunligimi yoki jinsiy aloqaning davomiyligimi yoki to'rtinchisi kanaldigi va jinsiy aloqaning davmiyligi albatta kommentariyaga yozib qoldiring hozir pauza bosib turing javobni yozib qoldirgan bo'lsangiz sizlarga aytib o'taman bu ham statistik ma'lumotlarga asosan ko'pchilik ayollarda aytib o'taman endi hammada emas bu hammada har xil individualni bo'ladi ko'pchilik ayollarda jinsiy aloqani aloqada jinsiy holatni ya'ni asbobning qalinligi va jinsiy aloqaning vaqti muhimligi aytib o'tilgan shunday savollar ko'p kelib tushadi bizlarga ya'ni bizni botimizga agarda kimda kim bilmasa bizda telegram bot bor mana mana shu yerda ssilkasi berib o'tilgan mana shu manzil orqali bizga savol yo'llashingiz mumkin anonim bot mana shu botimizga ko'p savollar kelib tushadi ya'ni mening jinsiy holatim kichkina agar men uylansam xotinimni qondira olamanmi deb savol kelib tushadi azizlar normada jinsiy holat 12 ikki santimetrdan 18 sakkiz santimetrgacha bo'ladi agar siznig jinsiy holatingiz katta bo'ladigan bo'lsa bu ayolga yoki xotiningizga hech qanday orgazm yoki kayf qilishni bermaydi faqat og'riq beradi shuni esda tuting faqat sizning jinsiy aloqada qiladigan ishingiz jinsiy aloqani yaxshi qilishingiz va albatta jinsiy aloqa davomiyligining uzunligi rol o'ynaydi va eng keragi aytib o'tganimdek Prelucia. ya'ni jins aloqadan oldin erkalash siypalash bir biriga bo'lgan e'tiborni oshirish va sizning jins aloqangiz shularni qilsangiz shotka bo'ladi va bir biringizdan charchab qolmaysiz va xiyonat ham kelib chiqmaydi azizlar e, bizni ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz albatta o'z fikrlaringizni savollaringizni komentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin bizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddamiz albatta bizni mana shu videolarimiz katta auditoriyaga chiqishi uchun mana shu videoimizga layk like bosasiz подписаться tugmachasini bosib qo'yasiz va like kommentariyaga o'zingizni fikringizni yozib qoldirasiz yoki qaysi shahardan kutayotganingizni yozib qoldirsangiz albatta o'qib chiqardik azizlar sog'ligingizga e'tiborli bo'ling sog' salomat bo'ling sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin